odamzotda ham sabri xuddi shunday. Agarda hozir bunga yana ozgina narsa qo'ysak, to'lib toshadi. Xuddi shunday narsa hozirda Farg'onada, Qo'qonda, Surxondaryoda bo'lib o'tmoqda. Albatta do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Bu suvni bekorga quyganim yo'q. Odamzotni sabri degani bu sabr kosamiz to'ladi va toshadi. Hozirda Qo'qonda, Farg'onada, Surxondaryoda xuddi shunday sabri to'lgan insonlarning sabrlari uje toshib, mehrlari boshqachasiga jo'shib ketdi. Hozir men sizlarga video rolik qo'yib beraman va u video rolikni siz bilan birga muhokama qilamiz. Mana Qo'qon shahridan olyapmiz. Hokimiyat atrofida yashovchi ayollar yo'lni to'sishyapti. Hokimiyat binosini oldidagi yo'lni. Chunki uylarida gaz yo'q, svet yo'q. Mutasaddi xodimlarni bir necha marotaba chaqirdik, lekin ular bizni eshitishni istamadi. To'yib ketdik haqiqatan ham gaz svet yo'qligidan. Nima to'smayapsan? Urib ketishingiz mumkin bemalol. To'yib ketganmiz, babi uy sovuq. To'yib ketganmiz. Mana bir pastda tikishlar xodimi keldi. Ko'rgan video roligingiz do'stlar, albatta bu narsa svet, gaz, suv tufayli yuzaga kelgan. Ya'ni xalqimiz hokimiyatni yo'liga borib, yo'lni to'sib, o'sha yerda ozgina janjal ko'targan, ya'ni o'zini haqqini talab qilgan. To'g'ri, hozir hammaga ham oson emas, lekin xalqning vaziyatini ko'radigan bo'lsak, 20 minus 20 gradusda sovuq uyda o'tirishni o'zi azob. Hatto hozirda uylarimiz ko'chadan sovib ketyapti. Chunki hovli uylarda o'zingizlar bilasizlar, qong'ishdan yoki nima bu loy g'ishlardan qurilgan bo'ladi. U uylar yozda ham sovuq bo'ladi. Lekin agar gaz svet bo'lmasa, o'zingiz bilasiz qanchalik sovuq bo'ladi. Hozirda aqllilar bo'lishi mumkin. Ha, pechka yoqsa bo'ladi, o'tin bilan isitsa bo'ladi, ko'mir bilan isitsa bo'ladi. Ko'mirimiz ham, o'tinimiz ham, gaz, neft, hamma narsa o'zimizda ishlab chiqariladi, O'zbekiston vatanimizda. Lekin do'stlar, agarda siz o'sha iqtisodiyotga nazar soladigan bo'lsangiz, ko'mir o'zimizda ishlab chiqariladi, lekin o'zimizda qimmat. Neft o'zimizda ishlab chiqariladi, lekin o'zimizda qimmat. Ya'ni o'sha yoqilg'ilar, o'sha neft, benzin, solyarka hammasi o'zimizda qimmat. Mashina hattoki o'zimizda ishlab chiqariladi, u ham qimmat. Endi do'stlar, bu albatta dunyoga taqqoslaganda, dunyo iqtisodiga taqqoslaganda bizda o'zimizda chiqadigan narsalar o'zimizda qimmat. Hozirda xalqimiz to'g'ri uje sabr kosasi to'ldi. Anchadan beri bu muammo hammani qiynab keladi va oxiri mana sabr kosasi to'lgandan ushbu hodisani yuzaga keltirdi. Endi sizlarga hozir Surxondaryoda bo'lgan voqeani qo'yib beraman. Albatta u yerda ozgina yana ham shiddat bilan, yana ham ozgina qo'pollik bilan harakat qilishgan. Shuncha mana bu yerda o'tiribdi. Boshqa joydan bo'lsa ham, boshqa mahalla bo'lsa ham. Siz birmidan kelganingizdan ham. Mana nogironlarni boshini urib turib keldi. Qaram bilan qazib kelyapti. Kelyapti o'zlar. Yo'q, yo'q. Nima? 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 Nima?
Bu nodra nagar don sa? Ha, nodra. Ham ko dagar. Je ta ka. Ler ka don sa. Chiba. Ne da bu don? Dista ham ta khas ker ta kan ta. Kesek. Rahma naydan kim kera ke? Ulu şer. Ne ya? Adam ha. Şey nasıl mal kalk ki ya bilmiyorum. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, albatta o'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu ishlar qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri. Boya aytganimdek, aqllilar chiqishi mumkin, o'sha ko'mir, boshqa narsalarni yoqib ishlatinglar deb. Hozirgi kunda aynan karantin tufayli, aynan 2020-yil shu darajada og'ir kelganligi tufayli odamlar qishga g'amlana olmagan. Karantinda kunini o'tkazishga ishlashgan. Ya'ni u chiqib o'sha 20 ming, 30 ming so'mga ishlaydi, oilasiga produkt olib keladi, shu bilan kunini o'tkazganlar bo'ldi. Qishga jamg'ara o'sha narsalarini paplanni qilib qo'yishmagan. Hozirgi kunda endi uje qiyinchiliklar yana davom etmoqda. Sizlar bilan do'stlar har doimgidek Kamina Sanjar bo'ldi. Biz o'sha xalqni o'ylaydigan hokimlar, xalqni o'ylaydigan deputatlar bo'lishini xohlar edik. 2021-yilni yaxshi kayfiyatda, tinch omon oilangiz bilan kutib olishlikni tilab qolaman do'stlar. Yana bir marta sinov go'dam do'stlar. Xayr do'stlar, sog' bo'ling, omon bo'ling. Thank you.